Ho'kiz so'ragan akalarimiz uchun ikkita zo'r ho'kizimiz savdo bo'lyapti. Aka, bu savdo bo'lyaptimi? Nechi so'ralyapti, xudo? 23 dan so'raladi. 23 dan bir joyda ikkalasini so'rayapti, a? Inshaalloh oz qoldi, savdosi bitadi, xudo xohlasa. Taroziga qo'ydilaringizmi? Taroziga chiqmaganlardan. Yegan buqalarimiz. Oyoqda boshqa. Yana bitta ho'kizimiz, akalar. Zo'ridan, ishonchlisidan. Katta, buni nechi so'rayapti? 24. 24 qilyapti, bermayapsiz. Ozroq qo'shsa berasiz, xudo xohlasa. Mabodo sotilmay qolsa nomer qo'yamizmi? Ayting. 77. Aha, 77lik. 713. Aha. 41 15. 41 15. Akamizga aloqaga chiqasizlar. Inshaalloh mabodo sotilmay qolsa-da, sotilsin avvalambor. Aka, buni yoshi necha yosh deymiz? Yoshi birdan endi. Yo'q, mashalloh, mashalloh, akalar. Zo'r ho'kizimiz ekan. Ko'ringizlar, akalar. Jizzax Osiyo mol bozoridamiz. Yana bitta buqamiz, akalar. Zo'r buqamiz tushibdi. Katta, buni necha yosh deymiz? 3 yosh. 3 yosh ho'kizimiz tushibdi savdoga. Necha pul qilyapti, aka, bozor? 36 million. 36 million so'mga bermay turibsiz, xudo xohlasa. Ozroq qo'shsa berasiz. Telefon raqam aytib qo'yamizmi? Tarix qimorga qarshi ayting, aka. 95lik. Aha. 320. Aha. 98 98. 98. Akamizga aloqaga chiqib ulgurib qolingizlar, baraka qilingizlar. Ho'kiz ham lekin dahshat. Bo'yi 1.60 ga yaqin, xudo xohlasa. Turlarini qarangizlar. Zo'r. Pramoy dehqonlar yana ho'kizimiz tushgan. Aka, buni necha yosh deymiz? Yoshini bilmayman. Dehqonmisiz? Dehqonmi, o'zingizdanmi? Egasi boshqa, ushlab turibdi. Ha, ushlab turibsiz-da. Necha pul qildi? 27. 27 ga berilmayapti ekan. Teshli, teshli. Jizzax Osiyo mol bozorida gigant buqa. Nomer 1 tushgan, xudo xohlasa. Aka, nechiga bordi bu? 46 million. 46 million so'mga bermadilaringizmi? Tarozi qildilaringizmi? Yo'q. Yo'q, tarozi qilinmadi. 46 million so'mga berilmayapti. Bo'yi 1.50, 1.60 bo'lib yotibdi, xudo xohlasa. Zo'r, mashalloh. Ajoyib. Aka, buni necha yosh deymiz? 2 yosh. 3 yosh? 2. 2 yosh ekan ho'kizimiz. Mabodo sotilmay qolsa nomer aytib qo'yamizmi? Mayli, endi dadamdan so'rash kerak. Xo'p, xo'p. Sotilsin avvalambor. Zo'r ekan. Katta, mabodo sotilmay qolsa nomer aytib qo'yamizmi? Mayli. Ayting. Nomer 94lik. Aha. 224. Aha. 21 78. 21 78. 45 ga bermayapmiz dedim. 45. 45 ga bermayapmiz deyapti. 45 ga bermayapti, ozroq qo'shilsa beradi. Unaqa ko'p ham yem yemagan, a, xudo. Yo'q, bir marta yemaygan, bir marta. Kuniga bir mahal, a? Bir marta. Kechqurun faqat. Inshaalloh boqishga tayyor ho'kizimiz. Tayyor bo'lib turibdi. Orqalari ham to'lishibdi, xudo xohlasa. Zo'rda. Akalar, ko'ringizlar, G'allarot chorva kanalidan chiqib inshaalloh kelishtirib akamizdan sifat. Sanzar 15 poskayni oldida. Mashalloh, ana. Zo'r.